Muhtaram tinglovchilar, endi odatdagidek radiomiz xazinasidan beriladigan eshitirishimizni tinglashga taklif etamiz. Hozir Abdulla Qodiriy tavalludining 95 yillik munosabati bilan Alisher Navoiy nomidagi Davlat akademik katta teatr binosida bo'lib o'tgan xotira kechasini tinglashga taklif etamiz. Ushbu kecha 1989-yil translyatsiya paytida yozib olingan. Marhamat. Qadrli do'stlar, aziz vatandoshlar, o'zbek adabiyotining asoschilaridan biri, mashhur yozuvchimiz asarlari nafaqat o'zbek xalqi, balki juda ko'p xalqlar tomonidan sevib o'qiladigan jahonning eng mumtoz olimlari, roman jarini yangi yo'l bilan boyitgan adib deb ta'riflagan buyuk san'atkorimiz tug'ilganiga 95 yil to'ldi. O'lgan san'atkorimizning o'tgan kunlar, mehrobdan chayon, obid ketmon kabi xalqimiz hayotini haqqoniy aks ettirgan romanlari, davrning eng dalzarb masalalarini ko'targan hajmi asarlari o'zbek adabiyoti va madaniyati tarixida o'chmas iz qoldirdi. Ammo biz ulug' adibimizni asray olmadik. U 1937-yil qatag'on yillar qurboni bo'ldi. Yillar o'tib, haq qaror topganida Abdulla Qodiriy ham gunohsiz ketgan qurbonlar qatori oqlandi. O'zbekiston Markaziy komiteti xalq yozuvchisini xalqqa to'la-to'kis qaytarish va uning xotirasini abadiylashtirish o'zining xalq oldidagi muqaddas burchi deb biladi. 1989-yilning 30-avgustida Abdulla Qodiriy tug'ilgan kunning 100 yilligiga tayyorgarlik va uni o'tkazish to'g'risida qaror qabul qildi. Biz Abdulla Qodiriy xotirasini abadiylashtirish uchun u kishi yashagan Samarqand Dorboza mahallasini o'zgartirmasdan saqlab qolish, yozuvchi yashagan, ijod qilgan, bugun uning uy muzeyiga aylantirilayotgan boqqa ijodkorning yodgorlik haykalini o'rnatish kabi ishlarni amalga oshirish maqsadidamiz. Men qarorni hamma boblarini sharhlab o'tirmayman. Hozirgacha qilingan ishlarning ayrimlarini aytib o'tishim mumkin. Masalan, Toshkentdagi markaziy ko'chalardan biriga Abdulla Qodiriy nomi berildi. Yana tuzoq pedagogika institutlari ham ulug' adib nomi bilan ataldi. Yaqin yillar ichida metro bekatlaridan biriga ham Abdulla Qodiriy nomi beriladi. Lekin aziz o'rtoqlar, Abdulla Qodiriyning 100 yilligigacha biz bajarishimiz shart bo'lgan eng muhim ish Qodiriy asarlarining nashr masalasidir. Fan nashriyoti yozuvchining 6 jildlik mukammal asarlar to'plamini nashr etib bitkazish kerak. G'afur G'ulom nashriyoti 3 jildlik asarlarni chiqarish lozim va yana bir muhim ish Moskvadagi Xudojistvenniy literatura nashriyotida Abdulla Qodiriyning 3 jildlik asarlarini rus tilida chiqarishimiz zarur. O'zbekiston yozuvchilari uyushmasi, Madaniyat ministrligi, O'zbekfilm va Telefilm studiyalari va boshqa mahalliy tashkilotlar ham O'zbekiston Markaziy komiteti byurosining qarorini va unda ko'rsatilgan talay tadbirlarni og'ishmay amalga oshiradilar degan fikrdamiz. Bugungi tadbir ham ana shu harakatning bir qismi. Ruxsatingiz bilan Abdulla Qodiriyning 95 yilligiga bag'ishlangan shu tantanali kechani ochiq deb e'lon qilaman. Abdulla Qodiriy hayoti va ijodi haqida so'z O'zbekiston yozuvchilari uyushmasining birinchi kotibi, O'zbekiston xalq yozuvchisi Odil Yoqubov. Marhamat. Muhtaram do'stlar, biz bugun buyuk bobomiz Alisher Navoiy nomidagi bu muazzam koshonaga xalqimizning yana bir aziz farzandi, ulug' adibimiz Abdulla Qodiriy tavalludining 95 yilligini nishonlab, uning mahzun ruhini shod etgali yig'ildik. Aslini olganda odam bolasini buyuk va nobuyuklarga ajratish aqldan emas. Dunyoga kelgan har bir inson
o'zicha aziz va betakror bir olamdir. Lekin inson farzandlari orasida shundaylari ham o'tganki, ular o'z xalqining eng yaxshi fazilatlarini kamol toptirishda, eng shoirona, eng insoniy hislatlarini mohir bog'bon mehri bilan avaylab, e'zozlab rivoj toptirishda unutilmas xizmat qilganlar. Shu boisdan ham o'zini hurmat qilgan har bir yurt, har bir madaniy xalq bunday o'g'lonlarining bu bebaho xizmatlarini hech qachon unutmaganlar, ularni to abad e'zozlab o'tganlar. Biz bugun so'nmas xotirasi oldida ta'zim bajo keltirish niyatida yig'ilgan Abdulla Qodiriy ana shunday xalqimiz abadul abad boshiga ko'tarib o'tadigan suyukli farzandlaridan biridir. Men hozir bu yerda Abdulla Qodiriy ijodini tahlil qilish, yaratgan o'lmas obrazlari mohiyatini ochib berish vazifasini zimmamga olmoqchi emasman. Zero men shunga iymonim komilki, bugun bu yerga tashrif buyurgan har biringiz Qodiriy ijodini kaminadan kam bilmaysizlar. Balki uni mendan chuqurroq muhokama va mushohada qilasizlar. Hech kim bugun bu ulkan tantanaga majburiyat tariqasida kelgan emas, balki ulug' san'atkor va ayni zamonda fojiiy shaxs xotirasiga cheksiz mehri, hurmat va ehtiromlarini ifoda etgali kelgandir. Boshqalarni bilmadim, lekin men odatda Qodiriy ijodiy haqida o'ylaganimda o'zimizni oddiy dutor esimga tushadi. Dutor esa ham shodlikni, ham xalq dilidagi mungli dardlarni ifoda etib, qalbimizni yorug' nurga to'ldiradi. Buyuk adabiyotlar ba'zan xalq hayotining nurli tomonlarinigina kuylab qolmasdan, balki o'z xalqining nuqson va kamchiliklarini ham shafqatsiz tanqid qilishga jur'at etgan. Buning eng yorqin misoli sifatida Swift, Balzac, Shchedrin va Muqimiylarni keltirish mumkin. Shubhasiz, ular o'z xalqlarini kamsitish tagida qalam tebratgan emas. Bilaks, ular o'z xalqlarini sevganlaridan, ularni bu nuqsonlardan forig' qilish niyatida qalam tebritishgan. Lekin jahon adabiyotida shunday buyuk simolar borki, ular haqiqiy adabiyotning bu ikki xususiyatini, ya'ni o'z xalqi hayotidagi nuqson va kamchiliklarini ko'rsatish barobarida uning eng oliy hislatlarini ulug'lagan, go'zal sifatlarini tabiatning o'ziday tiniq bo'yoqlarda chizib berishgan. Abdulla Qodiriy ana shunday bebaho iste'dodga ega bo'lgan san'atkordir va hayot shuni ko'rsatdiki, Qodiriy tutgan yo'l eng to'g'ri yo'l ekan. Dar haqiqat, ulug' adibimiz tariximizning eng qora, eng mungli kunlarini oddiy mehnat ahlining tinkasini quritgan tinimsiz qatlu qirg'inlarga to'la mash'um davrni qalamga olgan holda bu xalq orasida Yusufbek Hojidek dono simolarni ko'ra bilib, ularni jahon adabiyotining eng barkamol, eng jozibali obrazlari darajasiga ko'tara olgan. Yozuvchi Otabek va Anvar kabi o'g'lonlarining oqil, mard, tanti xarakterlarini, Kumush Bibi va Rano kabi xotin-qizlarimizning oftobday tiniq, ipakday mayin qiyofalarini, ularning g'ussali muhabbatlarini shunday betakror, shoirona bir ruh bilan chizib berdiki, bu obrazlar kitob qahramonlari ekani esimizdan ham chiqib ketdi. Yusufbek Hoji biz uchun allaqachon maslahatgo'y bir bobo, o'zbek oyim, boringki sal qattiq qo'l, sal do'lvor, ammo baribir mehribon momomizga aylandi. Kumush Bibi va Rano o'z tug'ishgan opa-singillarimizga, Otabek va Anvar esa azor cheksak boshimizni silaydigan, yig'lasak ko'z yoshimizni artadigan sevimli akalarimizga aylandi. Buyuk adabiyot va buyuk san'atkorlarning eng bebafo fazilati ham shunda. Inson boshiga, el boshiga katta g'ussa tushgan onlarda
Büyük edebiyat onun kaygulu ruhiye medet, bükülgen kaddige suyançık hizmetini öteydi. Biz uzak ve mürekkep tarihi cerayan devamıda ağır günlerini başımızdan geçirgen, şu bayisten hem adaletge öte çankak halkımız. Hatta günü keçe yol koygen hatalarımızdan kutulup, napaklar kirdikarların faş yetişke girişken çağlarımızda hem, ne fakat bir grup kallablar, belki bütün halkımız şanıge dağ düşürüşge urunuşlar sadır buldu ki, bu narsa köylümüzge kattık azar birdi elbette. Ana şunda biz yana Kadri eserlerge müracaat kıldık ve uluğ edibimiz yaratken halkımızın özü de sadde, pak, halal, beğubar simalar bizden öksik dillerimizge teskinu tesalli birdi, ruhumuzu kötardı. Kadri hakkında oylaganda bugün yana bir mühim mesele yüzüge kalkıp çıkadı. Bu hem bolsa cemiyet ve edebiyat, ziyalı ve halk, yazıcı ve hakimiyet ortasındaki münasebetlerge bağlı muammalardır. Acab bir cumbak, adam ata ve mama hava cennette masuva bulup, bu serğusse ve serteşviz zeminde yaşaşke mahkum etilibdi ki, ulardan tarqagan adami zat, öz mengulik hakkıda kayğıradı. İnsaniyet mengulik arzusu da kılgen uluğ keşfiyatlar, yaratken mucizeler arası da edebiyat alahide orun tutadı. Çünkü edebiyat insan ve insaniyetke mengulikne ata kılışke kadir mucizeler arası da en mükemmellerden biridir. Ama bu yerde yana bir mühim sır var. Yap şundaki paydavarı fakat hakikatke, hatta aytış mümkün ki açık hakikatke kurulgen edebiyat gine özüge, insaniyetke mengu heykel koyuşke kadir. Edebiyatının baş vazifesi halk kalbinin tarçısı buluş, onun en teren arzu hevesleri, natınç oyları, derdu hasretlerini ifade etiş, çekken iztiraplarını hakkani hikaye kılış yekenliğini bütünley bulmasa da her kalay bir az esimizden çıkarıp koygen edik. Şu bayisten edebiyat öz asıl mahiyatını unutuyazgen çağlarda büyük galabalarımız bilen birge bergen misilsiz kurbanlarımızını hatta keçirip bulmaz şefkatsizlikler, kan tökşlerini hem sahte romantik nurlarga çulgap tasvirlaş, hunrezliklerini ideallaştırış, halk ötmüşünü, onun tarihini, urfadetini fakat kara boyaklarga çaplap görsetiştik, ağır hata yollarga hem kirip çıktık. Şu manada Kadri tutgan yol bizni yana bir bar hayrat kesaladı. Men bu fikrimni dalillash uchun Muhtar Avezov, Chingiz Aytmatov, Bertels kabi büyük salohiyat egalarinin Kadriga bergan yüksek baholarini eslatib o'tishim shart emas. Ular hammaga ayon. Men faqat oddiy bir adib sifatida shuni hayrat bilan aytmoqchimanki, hali o'zbek nasri rivoj topmagan, hatto yangi o'zbek adabiyot hali yuksak cho'qqilarga qanot qoqmagan bir vaziyatda qo'liga qalam olgan 25 yashar yosh o'zbek ziyolisining o'z xalqi o'tmishini bu qadar teran idrok etishi, bu xalqning eng shoirona, eng ko'rkam fazilatlarini oqibatli bir farzand mehri bilan ilg'ab olishi va uni cheksiz muhabbat bilan juda kam adiblarga nasib etadigan yuksak mahorat bilan tasvirlab bergani mana yarim asrdan beri hammamizni lol qoldirib keladi. Shu ma'noda men adabiyotning yana bir noyob xususiyati haqida o'ylab qolaman. Afsuski, juda ko'p murakkab hayotiy sabablarga ko'ra biz har bir ulug' adabiyotga xos bo'lgan bu nozik xususiyat haqida kam o'ylagan ekanmiz. Bu ham bo'lsa, adabiyotda milliy ruh va milliy tuyg'u muammosidir. Har bir adabiyotni tam ma'noda adabiyot qiluvchi bu bebaho fazilatni buni qarangki, Abdulla Qodiriy endi qo'liga qalam olgan o'spirinlik paytidayoq ilg'ab olgan ekan. Ma'lumki, bizning otalarimiz va mamolarimiz Qodiriy romanlarini ilk bor qo'liga olgan onlarini bir mahalla xalq
bir tancha atrofiga yig'ilib, zaif sham shulasida Otabek kumush muhabbatining sonayotgan oy kabi ma'yus ishq dastonini yig'lab eshitgan daqiqalarini shu bugun ham ko'zlariga yosh olib eslashadi. Momolarimizning xuddi ertakka o'xshash sodda dil esteliklariga suyanish ham shart emas. Otabek kumush sevgisining Abdulla Qodiriy ko'z yoshi bilan sug'orilgan mungli sahifalari hozir shu muhtasham zalda o'tirgan har birimizning qalbimizda bir umr o'chmas shu'la yoqib ketmadimikan. Nafaqat bobolarimiz, balki bizning avlod ham Qodiriy boshiga katta g'urbat yog'ilgan onlarda uning buyuk nomiga qara ko'lagalar solga tushgan davrlarda ham Anvar Rano, Otabek va Kumush dastonlarini kufiyona tarzda qo'ldan qo'lga berib, ularni simchiroq shulasida o'qishdan qo'rqib, sovuq balaxonalarda eski lampa shulasida yashirincha o'qiganlarimiz hamon esimizda. Buning bir sababi ham Abdulla Qodiriy asarlaridagi o'sha milliy ruhning so'nmas jozibasida emasmikan? Men bu ruh haqida har bir xalq uchun aziz bo'lgan milliy tuyg'u to'g'risida o'ylar ekanman. Garchi o'lmas adibimiz haqida yuzlab ilmiy asarlar yaratilgan bo'lsa-da, uning ijodini hanuz teran idroq etishga ojizlik qilayotganimizga iqror bo'lgim keladi. Zotan shuni mardona tan olishimiz kerakki, nafaqat Abdulla Qodiriy, balki Cho'lpon, Fitrat, Usmon Nosir, Avloniy, Sofizoda kabi nodir istidod sohiblarining ijodlari, ulardan bizga meros qolgan asarlardagi o'ziga xos betakror joziba sirlarini badiiy mukammal tahlil qilib, ularning tub mohiyatlariga ilmiy chuqur baho berish nafaqat ularning yuksak ijodi, balki fojii hayoti va mahzun ruhlari oldidagi farzandlik burchimiz deb o'ylayman. O'tmuş xatolarni hasbo'shlash emas, balki ularga samimiy iqror bo'lishgina bizni bo'lg'usi xatolardan asraydi, haqiqat va adolat sari yetaklaydi. Bu borada boshqacha yo'l tutish o'zi jinoyatdir. Bugun 20-asr tibbiyotining sehri bilan buyuk bobomiz Qodiriy mana shu charog'on koshonada bizdek nabiralari orasida ehtimol bu tantanadan masrur bo'lib, ehtimol o'z shaniga aytilayotgan bu aliyorlar bu haqli hamdu sanolardan jinday kinoyali kulimsirab o'tirishi ham mumkin edi. Bu shunchaki ezgu bir orzu. Bugun bizning yuragimizni choq qilayotgan narsa bu sodda samimiy orzuning sarobligi ham emas, balki bobomizning yorqin istidodi oftobda yarqirab turgan bir vaziyatda uning ko'ksiga otilgan beshafqat o'qdir. Biz har safar Qodiriyning o'ziday pok, uning hayotiday fojii asarlarini qo'limizga olganimizda buyuk bobomizning umri haqidagina o'ylamaymiz. Balki u yarata olmay ketgan asarlari, uning qog'ozga tushmay qolgan ezgu o'ylari, arzu havaslari, uning osmonday cheksiz xayolat olamida g'uzg'on o'ynagan obrazlari haqida, bizga yetib kelmagan asarlari to'g'risida chuqur afsus bilan, cheksiz bir dard bilan o'ylaymiz. Bu tantanali va mahzun daqiqalarda bizga bir narsa tasalli beradi. U ham bo'lsa, mudhish 37 yil qurbonlarining bugun qayta tirilib kelib, o'z yurti, o'z eli bilan yuz ko'rishayotgani, e'zoz va ehtirom qilinayotgani ham o'sha mashhum qora kunlarning qaytib kelmasligiga bizda kamoli ishonch tug'diradi. Bu ishonch bizga yana bir yaxshi umid bag'ishlaydi. U ham bo'lsa, yaqin kelgusida yurtimiz osmonida Qodiriy kabi yorug' yulduzlar paydo bo'ladi va adabiyotimiz buyuk bobomiz bilan birga ketgan asarlar o'rnini egallaydigan, o'z xalqiga Qodiriy mehri bilan yo'g'irilgan yorqin asarlar yaratilajak degan ezgu umiddir. Aziz o'rtoqlar, Abdulla Qodiriyning bugungi xotira to'yiga turli jumhuriyatlardan, shaharlardan mehmonlar kelishgan.
Tantanamızda kardeş Kırgızistan'dan tanıklı yazıcı Kuchgen Saxtanov, Tojikistan'dan edebiyotshunos olim Otaxon Saydullayev, Qoraqalpog'istondan tanıklı yazıcı Amudaryo jurnalining muharriri Kengizboy Allabergenov, Moskvadan tanıklı yazıcı Yuri Paparovlar ishtirok etishyapti. Hozir so'z hurmatli mehmonlarimizdan biri tanıklı yazıcı Moskvadan Arnold Osvaldovich Tamga. Я извиняюсь, что не могу выступить перед вами на узбекском языке, хотя многие слова вашей речи я понимаю и мог бы объясниться. Сегодня я выступаю, если так можно сказать, от имени литературной общественности Москвы. И вместе с тем, вот я не разделяю себя от Эстонии, я эстонец, и поэтому думаю, что не будет нескромным, если я буду говорить и от литературной общественности Эстонии. Здесь, к сожалению, сейчас нет представителей. Сегодня мы возложили цветы у памятника на могиле реальной и вместе с тем на могиле несуществующей. Это трагично. Сегодня мы склоняем головы перед памятью большого достойного человека, писателя, художника, мудреца, без которого земля ваша и наша вместе с тем всего Союза оскуднела в свое время, без которого мы не дочлись многих и многих творений, произведений, что очень прискорбно. И вместе с тем мы сегодня, отдавая должное Абдулу Кадыри, внутренне каждый из нас клянется про себя или произносит те сокровенные слова, которые он должен был бы в свое время произнести, сказать. Мы вместе с временем и вместе, так сказать, с поколением сегодня как бы исправляем ошибки, допущенные нами и не нами вместе с тем. И каждый из нас, я повторяю, клянется сегодня в душе быть чище, справедливее и к памяти истории, и к живущим к ныне людям, к самим себе. И, наверное, это самый главный для нас урок Абдулы Кадыри. Урок, который еще не до конца, может быть, всеми понят и раскрыт. Урок, который мы должны изучить и одновременно понести в будущее. Для того, чтобы исправить какие-то ошибки своей жизни, мы сегодня приносим извинения и одновременно даем обещания. Так вот, я являюсь главным редактором издательства «Писатель по национальной литературе». Перед тем, как выйти на эту трибуну, думал, что же, какие, это сказать, дары в день этого юбилея я как человек должен отдать или, так сказать, пронести на алтарь этого стола, этой трибуны. Кадыри, к сожалению, для читателя еще остается писателем, художником, недостаточно изведанным, недостаточно познанным и осмысленным. Для того, чтобы мы могли в полной мере оценить талант, оценить время, нам необходимо прежде всего издать его книги на русском языке. Я знаю, что книги его, два романа, изданы, но я знаю и то, что они на русском языке вышли в усеченном виде, и поэтому практически не дошли. Его мысли, его душа и сердце для нас еще остается во многом непознанно. И нам бы хотелось, издательскому коллективу, хотелось бы представить его в том полном объеме для всесоюзного читателя, в котором он существует, насколько я знаю, сегодня на узбекском языке. Но этого мало. Для того, чтобы все-таки исправить или, так сказать, донести до читателей то время и мысли, и чаяния того поколения, которое ушло, и представители которого были вырваны из жизни, я думаю, что нам необходимо издать отдельной книгой не только Абдулы Кадыри, но и других писателей, поэтов, которые незаслуженно оскорблены, были незаслуженно забыты и были вырваны из той жизни.
Поэтому вторая книга, которая должна быть, должны быть представлены в этой книге, вероятно, все поэты, писатели в одной книге, которая бы русскому читателю представила вот тот ряд незаслуженно ушедших из нашей жизни, не доживших жизнь, не исполнивших все то, что они имели в своей душе, в своем таланте, не донесли его до нас. Вот такую книгу нам бы хотелось издать. И мы ее издадим с помощью, конечно, узбекских товарищей. Поэтому сегодняшнее мое выступление – это выступление как бы и памяти, и вместе с тем обещание того, что память о Абдулло Кадыри и память о его талантливых товарищах, писателях, поэтах, не будет нами забыта. Урок Кадыри на сегодняшний день, я его так вижу для себя, это урок прежде всего для меня, для сидящих в этом зале, для всех нас, чтобы не повторилось то несправедливое, что было с Кадыри, чтобы мы с вами, стоящие рядом сегодня вот друг с другом, могли смотреть честно в глаза друг другу и не повторять того, что было в прошлом. Это главное, и я бы вот на этом и остановился. Спасибо вам. Söz Özbekistan halk şairi Abdullah Arif'e. Uluğ adibimiz Abdullah Kadri tarihi romanlariga söz başı yazayotib quyidagi gaplarni qayd etganlar. Ya'ni moziyga qaytib ish ko'rish xayrlik dedilar. Shunga ko'ra mavzuni moziydan tariximizning eng kir qora kunlari bo'lgan keyingi xon zamonlardan boshladim deydi. Ajabo, taqdirning qaltis va beshafqat o'yinini qarangki, o'sha kir va qora kunlar adibning o'z boshiga ham o'sha darajada tushdi. Xayriyat, mash'um xatolarni qo'limizdan kelgancha tuzatib, jafokash yozuvchimizga hurmat bajo qilib turibmiz. O'zbek nasrining tarixi Bobur Mirzolarga borib taqaladi. Biroq sir emas, milliy o'zbek romani Abdulla Qodiriy nomi bilan bog'lanib qolgan. Sarg'aygan sahifalar aro qarab tek Qodiriy qabrini so'rar Otabek. Ha, zamon og'ir ekan. Biz uni xaspushlab o'tishga haqqimiz yo'q. Ko'p narsalarni oshkora aytishimiz zarur. Biz balki bo'yi barobar kitob yozishda ham Tolstoy va Tagor darajasiga yetishuvi mumkin bo'lgan adibimiz Abdulla Qodiriy ruhi oldida uni bemahal juvonmarg qilganimiz uchun malomat toshini bo'ynimizga osib turibmiz. Bugun Qodiriy nomiga metro, institutlar, ko'chalar qo'yilgan. Biroq Abdulla Qodiriy ibrati shundan iboratki, xalq qalbidan chiqib, xalq diliga singib keta oladigan toza buloq hech qachon zavol ko'rmas ekan. Layli Majnun, Tohir Zuhroga o'xshash chinakam xalqchil qissalarni ijod qilish har qanday iste'dodning ham qo'lidan kela bermaydi. Abdulla Qodiriy romanlari esa yuqoridagi muqoyasamizga bemalol javob bera oladi. Shu o'rinda mening bir taklifim bor, takror bo'lsa ham aytib o'tishni xohlardim. Eshitishimizcha, o'tgan kunlar romanining tahrirsiz asl nusxasi ham mavjud bo'lib, yoshi bistingi kitobxonlar, keyingi avlod ham undan hanuzgacha bexabar. Romanni me'mori qandoq yaratgan bo'lsa, o'sha holatda to'la nashr etish payti allaqachon yetdi. Do'stlar, Abdulla Qodiriy adib sifatida baynal miral yozuvchisidir. Bu ulug' sharafga u sira dog' tushirmasdan dunyodan ko'z yumgan. Ha, u zot endi qaytmaydi. Abdulla Qodiriyga ko'rgizayotgan muruvvatimiz bu bizning o'zimizga ko'rgizayotgan muruvvatimizdir. Qodiriyni e'tirof etishimiz o'zimizni, xalqimizni, millatimizni e'tirof etishimizdir.
Bu bizni yüksek derecede karab usşimizi bilgisidir. Keling aziz dostlar, yakşı künde Ali Cenab yazıcımızı islep, malametlerden balantırak turup, ölmez istidat sahibige, Abdullah Kadri'ge, onu yetiştirgen büyük halkımızga rahmetler eyteylik. Ben bugün kutluk bana şu toy çağıda büyük babamızga bağışlayıp yazgen küçük bir rubayı törtlüğümünü okup vermek istiyorum. Azali hak gapni yaşırmak niçün? Zaval yok en asil istidat uçun. Agar da kainat tegirman bulup alamni yansa ham kalgay u bütün. Abdullah Kadri mükemmel ve bütün. Aman bu. Abdullah Kadri'nin eserleri kino lentelerine, radyo lentelerine koçken. Bu işte iştirak etken icadi kolektif namından söz kino rejissör Temur Malik Yunus'ke. Assalamu aleyküm hamyurtlar. Çindenen bugünkü gün hammamız için heyecanlı gün, çünkü bizim uluğ yazıcımızın 95 yılligi, 5-100 yılligi nişanlanı yaptı. Ben bir adli sanatkar sıfatı da, yaş sanatkar sıfatı da, güde baktılıyım ki, bana şu uluğ babakalanımızın ölmez eserlerini, malum kadar sanatını bazı bir türlerge utkazışta, ihtimal ki oşa eserlerini biraz yakınlaşka harakat qilgan odamlar sirasiga kirsam kerak. Abdulla Qodiriy qay darajada mahobatli bo'lmasin, Abdulla Qodiriy qay darajada yuksak bo'lmasin, u yuqoridan sizga mag'rur qarab turmaydi. U otadek o'zini og'ushiga olar ekan. Bizning tilimiz mana shunday davlat maqomatlariga erishib turgan kunlarda bizga Abdulla Qodiriy kerak. Abdulla Qodiriyning o'lmas tili kerak biz uchun. Hamma buyuklar kabi Abdulla Qodiriyni ham qamrovi keng bo'lgan. U kishi o'z vaqtida bizni kino sohamizni ham, teatr sohamizni ham nazardan chetda qoldirmaganlar. Ehtimolki bugun sizlarni oldingizga men emas, katta-katta san'atkorlar chiqib, Abdulla Qodiriyga bo'lgan o'zining minnatdorlik tuyg'ularini, hislarini bildirishar edi. Men u odamlarning nomlarini zikr qilib o'tmoqchiman. Bu odamlar Abbos Bakirov, Olim Xo'jayev, Razo Hamroyev, Hamzo Umarov, Gulchehra Jamilova, Mashrab Yunusov, Maryam Yoqubova, Soat Tolipov. Va shuningdek, birinchilar qatorida o'tgan kunlar filmini suratga tushirishda sey harakatlar qilgan bizning ustozimiz Yo'ldosh Azam ehtimol gapirgan bo'lardi. Endi bu filmlarni qay darajada, qanday ekanligi to'g'risida so'z emas. Gap shunisidaki, bular birinchi harakatlar edi. Bu harakatlar hali davom etadi. Yangi-yangi avlodlar kirib kelyapti. Ular o'zini Abdulla Qodiriyga munosabatlarini albatta bildiradilar. Bu harakatlar hali davom etadi. Yangi-yangi avlodlar kirib kelyapti. Ular o'zini Abdulla Qodiriyga munosabatlarini albatta bildiradilar. Men shu sizlarning huzuringizga kelishdan oldin ham bizning bobo kalonimizni aytib o'tgan bir necha so'zlarini bundan 63 yil burun 1927 yili 28 aprel kuni gazetasida e'lon qilingan bir film uchun taqrizlardan keltirmoqchiman. Shu kungacha o'zbek hayotidan yoki umuman O'rta Osiyo xalqlari turmushidan olib o'ynalgan filmlarning hayotimizga yondashib kelgan lavhalari, ko'rinishlari bus-butun deb bo'lmasa-da, lekin qisman xayoliy, soxta namo bo'ladi. Aksar shunday soxtaliklarga yo'liqqan o'zbek tabiiy o'zini kulgudan to'xtata olmaydi. Yoqa ushlab, o'ziga isnod qilingan nav ijod hayotni bir necha vaqtgacha kulgu maqomida o'rtoqlariga, hazilmandlarga so'zlab yuradi. Shu suv sov tashnalik orasi rabot qashqirlarini ko'rgani bordim. Taassuf emas, taqdir kim? O'zbekning birinchi kino o'yinidan rozi qanoatlangan holda qaytdim dedilar. Afsuski, kinomiz taraqqisi keyinchalik bizni bobo kalonimiz aytgan darajada bo'lmadi. Afsuski, umrlari baqo qilmadiki, Nabag'aniyevga, Sulaymon Xo'jayevga bu ishlarni davom ettirishni. Ulardan birlari o'sha mash'um qatag'onlarni qurboni bo'lib, Sulaymon Xo'jayev o'lib ketdilar. Yana davom etadilar. So'zimning oxirida o'zbek davlat kinosi birinchi qadamini ozgina xato bilan, ammo kelasidagi muvaffaqiyatiga ishontirgan holda bosdi
Ve Rabat Kaşkırları bizge bu doğruda her cihetten teminat verdi deyemen. Menge kalsa, Özbek devlet kinosunu Çin muvaffakiyetge alıp baradigenlerse, mümkün kadar senari yazılçılarını Özbeklerden yetiştiriş. Çünkü Özbek türmüşünün mayda çüydesi geçe Özbek balası biledi. Özbek bolma geç, her kanday mutahassisine hem afsona köçesine kirişi anık ve bu halde Özbek kinosunun manası hem bulmaz. Şimdi niyetler köp. Bana hazırki günde babakalanımızın ötken günleri senaryoya düşürüş arafasında duruştu. Bundan köp seriyelik televizyon filmler kılış niyeti de görüştü. Şunun da benim hem ulu bir niyetim var. Niyetim şundan ibaret ki ben Abdullah Kadri hakkında tola metrajlı, badii, publisistik, hüccetlik film kılış niyetim var. Bana şu sanatımız, kinomuz, tiyatromuz mütesaddileri inobatga olib ahamiyat beradilar degan o'ydaman. Söz, şiir o'qish uchun O'zbekiston xalq shoiri Chuqurlarga. Aziz do'stlar, xalqimizda bir gap borki, kemaga tushgani joni bir. Abdulla Qodiriy boshdan kechirgan azob uqubatlarini xalqimiz, odamlarimiz boshdan kechirgan. O'shalar qatorida bittasi men bo'lsam, Abdulla Qodiriyni azoblarini bir kısmını ifade kılarmıkken diğer manada ben bir de şiir okuyamıştım. Yani bu günlerde min katla şükür diyen şiir. Yigit çağım yedi, şeydayı çağım, yav hücum başladı aziz vatenge, kuzum kıyıp teşlep, sevgen yarımını, vatan mihri hakkı cönedim cenge, onam dua kılıp kaldı artımda, uzun asra diye, bir vaxt ölümden ona ve yar mihri coştu kalbimde. Ataşlarga kirdim. Ölüm yolumdan min bar tosip çıktı. Bilmedim korku. Vüsal zavku bilen kuraştım dedil. İtikad ölümünü yenge aldıyo. Galip olup kayttım 45. yıl. Anamın şadlığın yok yedi çeki. Ölsem hem yok derdi indi armanım. Bu kıvancı uzak varmadı lekin. Dehşet, korku bilen havuçlar canın köz yaş tokup yine kaldı artımda. Kuruk tuhmetinden asredir Huda. Beni kamediler ne için? Şunda onam hem köplerdik bilmezdi ama. O hem bilmez idi. Men hem bilmezdim. Tinçlikte ortada yine dağıt. Fırak, yav kolige terik, esir düşmezdim. Öz yurtimde esir kılındım bırak. Menin kimligimde kalbimi bilgen, dostu koşunlarım hayran hammasım. Hammasi içten cim, tili kesilgen, güya gün adamdek çıkmazdı sesim. Belki günahkar men, belki nurdek pak. Kim hem cüret eder bilişge sırrın, dilge kara muthiş perde salgendi. 37. yıl, 52. yıl, 53. yıl, şu kara perde kapan bulup yerge kumildi bütkün. Hakikat, adalet, sunmavcı kıyaş, yine onam bilen kuruştik didar, onam dua kılar kuzderde yaş, bu künlerge şükür. Min katla şükür, min bar, bu şiirimin asıl Çin müddaası, icabetini aytmak ona duası. Hazır söz, Taşkent Çinli Zavadı'nın direktörü Rahmetullahi Fazilek'e. Abdullah Qodiriy tavalludunun 95 yıllığını bizim kolektivimiz ham katta kıvanç bilen karşı aldı. Abdulla Qodiriy simasını canlandırış için bu kişinin simasını Çinli Korelerde ve başka Çinli edişlerde işlep çıkara başladı. Bundan ki inge niyetleri bu kişinin simalarını ana şu Çinlilerde canlandırıp barış ve bu kişinin eserleri asası da yenge eserler yaratıp yenge güller yaratıştır. Beni bu yerge Abdulla Qodiriy yübileyge takrib kılıngenliğimini eşitken kollektif yazıcılar sayı yüzüge Abdulla Qodiriy siması canlandırılgen
Kur'an'ı takdim etişine vazife kılıp tavşırıştı. Ruhsat etseyler, ana şu kellektif tavşırığını mamnuniyetle bacarsam. Endigi sözünü yana bir mehmonimiz, kardeş Tojikistonlik atoqli adabiyotshunos, olim, filologiya fanlari doktori professor Otaxon Sayfullayevga beramiz. Assalomu alaykum azizlarim. Agar Farhod ro Shirinu Majnun ro buvad Laylo, nasibi man az in gulshan buvad yak to guli Rano. In suxanho az lavhi unvoni mashhurtarin Ramani Abdulloh Qodiri Kajdum az mehrob آورده شده است. بنابران اگر برادران ازبیک ما خلق عزیز ازبیک شیرین باشد، من به این خلق از نام فرهاد های تاجیک او سلام می آورم و اگر برادران ما خواهران ما فرهاد باشند، من از شیرین های تاجیک سلام و پیام صمیمی آورم. Men hozir o'yladimki, qaysi til bilan sizlar bilan gapirsam? Tojik tili bilanmi, rus tili bilanmi yoki o'zbek tili bilan? Meni eng yaqin do'stim professor va yozuvchi Laziz Pulatovich Qayumov aytilarki, men ustoz Jalol Ikromini yubileylariga borib harakat qildimki, tojik tili bilan so'zlasam. O'shaning uchun sanam tojik tilida o'ylaringga qancha bo'lsa gapirasan, bizni o'rtoqlarga o'zbek tili bilan gapirsang yaxshi bo'lar edi. Men nima aytishim mumkin? Abdulloh Qodiri Sadriddin Ayni tojik adabiyotining asoschisiga o'xshab, tojik xalqiga eng yaqin, eng aziz yozuvchi va san'atkorlardan hisoblanadi. Abdulloh Qodiri sharq xalqlarining romanchilik san'atini inkishof berish uchun bir afsar, bir sarboz sifatida katta xizmatlar qilgan. Biz sharq xalqlarining romanchilik, povestchiliklarini Abdulloh Qodiri ijodini o'qmasdan, uni bilmasdan tasavvur qila olmaymiz. Agar o'zbek adabiyotida Abdulloh Qodiri romanchilikning maktabini ochgan bo'lsa, tojik adabiyotida shu vazifani ustoz Sadriddin Ayni bajaradi. O'shaning uchun bu ikki simo bizning ikki xalqlarimiz uchun do'stlik timsoli hisoblanadi. Men shuning uchun faxrlanaman, shuning uchun sizlarni bu yubiley munosabati bilan tabrik qilaman. Albatta, agar ilmiy konferensiya bo'lganda men Abdulloh Qodiri va tojik adabiyoti haqida katta ma'ruza qilishim mumkin edi. Lekin yubiley kechasida shuni aytmoqchimanki, Abdulloh Qodirining romanlari ham o'tgan kunlar, ham Mehrobdan chiyon, ham Obid Ketman bu sharq xalqlarining prozasini asosiy hisoblanadi. Asosiy yaxshi bo'lganligi uchun bu maktabdan juda ham yaxshi yozuvchilar o'sib chiqdilar. Mana she'rga Odil Yoqubov, Ibrohim Rahimov, boshqa o'rtoqlar o'tibdilar. Bizni Tojikistonda Jalol Ikromi, Sotim Nog'zoda, Fotih Niyozi, Rahim Jalillar ko'p yaxshi romanlar yozgan. Men shunday hisob qilamanki, shu yozuvchilar uchun nafaqat o'z milliy zaminalari, masalan, tojik an'analari, balki Abdulloh Qodirining an'analari ham bir san'at maktabi hisoblanadi. Vaqtida adabiyotshunos olimlar Firdavsiy shohnomasi haqida aytgan edilarki, Firdavsiy shohnomada quyoshni chiqishini 120 joyida 120 xil tasvirlagan. Men Abdulloh Qodirini asarlarini tag'in bir marotaba yubiley arafasida o'qib chiqdim. Biron manzara, biron obraz, biron portret bir-biriga o'xshamaydi. Men shunday tasavvur qilamanki, agar 3 romanda 300 ta portret, 300 ta obraz va personaj bo'lsa, bu 300 kishi bir-biriga hech o'xshamaydi. Har qaysisi boshqa bo'yoqlar bilan tasvirlangan. Buning uchun eng katta mahorat kerak. Shu mahoratga Abdulloh Qodiri ega ekan. Rahmat sizlarga, o'rtoqlar.
Bugünkü tantanali kechamizda Abdulla Qodiriyevdan ham suhbat bo'lgan tabarruk otaxonlar qatnashyapti. Shu otaxonlar nomidan so'z Yunus ota maqsudga. Assalomu alaykum azizlar. Men o'zbek adabiyotining uyg'onish davrlarida barakali ijod etgan ikkita ulug' alloma bilan uzoq yillar yaqin muloqotda bo'lganman. Ularni biri Abdulla Qodiriy bo'lsa, ikkinchisi Cho'lpon. Bu ikki tabarruk zot bir-birlarini juda yaqin, juda bir-birlariga mehribon, o'rtoqchiliklari hatto bir magazni ham teng bo'lib yeydigan darajada bir-birlariga mehribon edilar. Cho'lpon o'zingizlarga ma'lum lirik sentimentalizm oqimining eng ulug' namoyandalari Rabindranat Tagor, Yesenin, Aleksandr Blok kabi istidodli shoir bo'lishiga qaramasdan Abdulla Qodiriyni tug'ma talantiga, tug'ma qobiliyatiga, uni san'atkorligiga sirtidan, ya'ni botinda ham zohirda tasannolar o'qirdi. Men bunga bir misol qilib kelsam, sizga men Moskvada o'qirdim. Cho'lpon o'sha yerda ishlar edi. Bir kuni odatim bo'yicha Cho'lponning uyiga bordim. Borsam u kecha va kunduz romanini tamom qilgan ekan. Birinchi bo'lagini. Menga muqaddimasini o'qib berdi. Muqaddimasini nihoyatda chiroyli qilib, juda ohangdor qilib o'qib berdi. Men zavqlanib, Qodirona tasvir bo'libdi-ku dedim. Shunda Cho'lpon, "Yo'q, yo'q. O'zbek ayoli ikkinchi Qodiriyning tug'ishi mahal, ya'ni tug'maydi" demoqchi bo'ldi. Men e'tiroz bildirdim. Cho'lpon aka, Navoiy, Ulug'bek, Boburlarni tuqqan o'zbek ayoli Abdulla Qodiriy dakalarni tug'sa ajoyib emas. Yaxshi umid, yarim davlat dedim. U ha, shunday-ku, biroq yaqin orada tug'masa kerak deb ilova qildi. Darvoqa shunday bo'lib qoldi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Biz Abdulla Qodiriy yozgan asarlar bilangina emas, uning farzandlari bilan ham faxrlanamiz. Yozuvchining katta o'g'li Habibulla Qodiriy otasi kabi o'zbek adabiyotiga rivojiga katta hissa qo'shdilar. Xalq dilidan joy oldilar. Afsus, bu kishi bugungi tantanali ko'rish nasib etmagan ekan. Ammo bugungi davramizda Abdulla Qodiriyning farzandlari, nabiralari, evaralari ishtirok etishyapti. Bugungi tantanada Abdulla Qodiriyning qizlari Adiba opa, Anisa opalar, nabirasi Sherxon Qodiriy qatnashyapti. Endigi so'zni farzandlar nomidan Abdulla Qodiriyning o'g'li Masud Abdullayevga beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, otaxonlar, onalar, opa-singillar. Bizi dedemizi 95 yıllık tavadurlarını yadlaş için, kıymetli vaktlarıyla acilatıp, kiyenliği için, bütün Qodiriylar avlatıdan, oğulları, kızları, nabireleri, hatta ki çevareler namıdan teşekkür bildirin. Dedemiz 20 yıldan ki gün 1956 yılda İntelligentler Siyezi'de xuddi mana shu teatr Navoiy binosida birinchi marta ukshini oqlanganliklari to'g'risida shuddan ovozga chiqdi. Birinchi so'zni o'sha vaqtida hurmatli otaxonimiz Nuriddin Akramovich shunday e'lon qildilar. Mana oradan 34 yil o'tdi. 34 yil ichida ukshini ancha yozgan asarlari bo'lsin, asarlari bo'yicha kino bo'lsin va boshqa yozgan nimalari hammasi matbuotda e'lon qilindi. Ayniqsa yozgan asarlaridan o'tgan kunlar Mehrobdan Chiyon va Obid Ketmon har bir o'zbek millatini xonadoniga borib kirdi va shu mehrobdan o'rin oldi. Endi otamizni tiklash, ukshini nomlarini abadiylashtirish to'g'risida mana endi ancha olg'a surila boshladi. Endi men sizlarni qimmatli vaqtlaringizni ko'p band qilmayman. Shu o'tirgan akalardan, ukalardan, og'aylardan iltimos qilardimki,
Bana gap oldu bir de 94. yılda dedemizin 100 yıllık yübreleri buladı. Şu 100 yıllık yübreleri de şu kılınadığın Dala Müzeyi ya ki Uy Müzeylerini tezleştirip o az vakti de şu 94. yılda biz kızı bir işaret diyen bir ümit demen. İkinci bana iltimasım dedemizi bana hali bugün tilga olib o'tishdi. Akademik nashrlarini ham hammasini to'la-to'kis bosmadan chiqarib berishsa va o'zbek xalqiga yetkazib berishsa. Endi mana shu kecha kunduzgacha Qodiriylar avlodida yoki farzandlarida bitta yuragida dog' kelyapti. Bu ham bo'lsa, dadamiz qayerda vafot qildi? Qay vaqtida vafot qildi? Hali shu vaqtgacha bizga muqarrar nasib ega emasmiz. Albatta, bizga akam rahmatli Habibulla Qodiriy bilan yozishma orqasida tegishli tashkilotlarga murojaat qilgan vaqtimizda akam o'lmaslardan bir yil oldin o'sha ma'lum tashkilotdan kelishib dadangiz 1938 yil 5 avgustda vafot qilganlar. Qayerda vafot qilgan? Nima bilan vafot qilgan? Bu to'g'risida ular bizga mukammal bir javob berishmadi. Yanda keyingi rivoyatlarga yoki odam gaplarining so'ziga qaraganda Yunusobod dahasida Otchapar mahallasida bir tepalik bo'lgan ekan. Shu tepalikda otilingan degan nimalarni eshitdim men o'zim. 1989 yilda jo'tga bir ish bilan borib choyxonaga kirib, choyxonada bir peli choy ichdim, shu yerda otaxonlar bilan men suhbatlashdim. Suhbatlashganimda Shoalim Shomurod ota 80 bahorni ko'rgan urush qatnashchisi. Shu ham men bilaman, mendan xabarim bor. Ya'ni xabarlariki bu otang kelib yetdi, qamaldi yoki otildi deb so'z emas-ku. Mana shu yerda tepalik bo'lardi. Shu tepalikka ma'lum vaqtlarda, masalan, kun ora yoki haftasiga 2 marta kelib, oldiniga odamlar kelib, tepalikni bag'ridan yoki tepalikni ustidan katta chuqur qazishardi-da. Keyin kechasi tundasi kelib turib, odamlarni shu yerda otishardi. Endi otishganini men bizdan hech kim bizga o'tib yaxshilashtirmagan. O'yimiz shu tepalikka yaqin bo'lganligi uchun tundalari o'q og'zini eshitib qolardik. Keyin Shomurod otani yana hikoyalari bo'yicha shu tepalikni Kumbatar tomonida Shoalim aka degan bir usta kishidan xayol qatar yoshlari bog'lari bo'lgan ekan. Bog'larini shunday bir o'rtasida shifona ham bo'lgan ekan. Endi bu yoz kunlarida salqinlashish uchun o'sha yerda ham yotib yurishar ekan. Lekin yotib yurishgan vaqtida maymi yoki iyun avgustmilarda ularga tinchlik bermagan. Tinchlik bermaganligiki ochgan vaqtida ba'zi bir shu begunoh odamlar dod faryod bilan shu yerda chuqurga tushib ketar ekan. Endi otaning gaplari bo'yicha shu otilgan yerga otisharkandi ustidan tuproq chotishib ketishiverarkan. Endi mahallada shunday bir gap so'z ham bo'lib qolibdiki, odamni ko'zi bilan ko'rgan. Ba'zi bir bechoralarni yo oyog'i ko'rinib qolgan, yo qo'li ko'rinib qolgan. Kelib ot bitganlar shuni ulgura olmaganki, shuniki bir bilan yaxshi ko'mishga endi. Masalan, tundasi bo'lgan bu voqea emas endi. Keyin o'sha yerdagi endi musulmon nimalar bular oxiri bo'lsa musulmon bo'lsa kerak-ku deb ko'pchilik kelib turib, shuni ustidan tuproq qazib turib, bir kalima Qur'on ham o'qibarishgan. Degan narsani shahlik otadan men eshitdim. Endi men o'tirgan akaxonlardan bir iltimosim shu ediki, dadamni shu otgan odam hali shu vaqtgacha hayot ekan. Shu otgan odamni uyiga borib so'rashgan, bilishgan. Otganmisan, sen otganmanman. Shu odam otgan vaqtida biroq bir so'z aytganmisiniki, shu to'g'risida bir oz gapirarmisizmi? Yo'q, menga bu to'g'risida naqa berilmagan. Nima deganini aytganligim. Lekin menga buyruqki shu vaqtgacha bu maxfiy saqlanadi bu. Nagaki shu oshkoralik davrida shu narsani maxfiy saqlashdi. Axir bu o'zbek xalqi uchun, axir biz uchun bu narsa kerak-ku. Shu to'g'risida ham shu arxiv materiallarni ko'tarib yoki shu davlat nimalardan so'rab shurasini ruxsatini olib bersangiz. Bizani eng bir nimamiz ke shu kecha kunduzda shu narsa bo'ldi. Hammangizga minnatdorchilik bildiraman. Salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat. Bugungi tantanada so'zlash istagini bildirganlar juda ham ko'p. Ularni qatorida Til va adabiyot institutining direktori, O'zbekiston Fanlar akademiyasining muxbir a'zosi Baxtiyor Nazarov, Mushtum jurnalining bosh muharriri Ne'mat Aminov va boshqalar. Buyuk yozuvchi haqida har qancha gapirsak, bos. Bugungi tantana
toyning xatimasi emas, balki Abdulla Qodiriyning 100 yillik toyi debochasi deb bilishingizni istardim. Qadrli tinglovchilar, siz radiomizning oltin javonida saqlanayotgan Abdulla Qodiriy tavalludining 95 yilligi munosabati bilan 1989-yil Alisher Navoiy nomidagi Davlat akademik katta teatrida bo'lib o'tgan xotira kechasini tingladingiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Omon bo'ling.